Ikromboy, mana sizga haqiqiysi kelib qoldi. Yo'q, kichkinalarini rosa haydaysiz-u, shaharni to'ldirib yuradigan eng kattasini sizga olib qo'ydim. Rostagasim Toyota Tundrani umuman необычный si. Mana bu orqasini ko'rsangizchi, aynan shunaqasini hech qayerda ko'rmaysiz. Xuddi ani Cybertruck bor-ku, Tesla. Xuddi o'shandan chopib qo'yilgan. Lekin Cybertruck elektromobil deb o'zingiz otuvdingiz-u, aynan mana shu manimcha siz bopimi deyman-da. Buni ko'ring, haybatini, bahaybatini, diska ballonlarini o'zi bir alohida temada. Voy dod, buni qarang, olib, любой offroadlarga kirib ketsangiz ham yoki bu переговор laringizga borsangiz ham sheriklaringizni qo'rqitib yuborasiz lekin. Любой gapingizga hop hop bo'ldi, bo'ldi jigar, nima desangiz shu deb qo'yishadi. To'rttala сиденье, обдув, обогрев, massajlarigacha bor ekan. 3 4 turbina motor yaxshigina tortib qo'yadi. Bu to'rtta balon tortadi. Xullas, Toyota Tundrani ko'rdingiz-ku, orqasi umuman boshqachasi. Bosib yuboring. 2024-yil 9700 yurgan. Yotib olib, massajda лечение olib ketasizda. Aytgancha лечение olishgacha qarang, mana bu Nov degan O'zbekistonda yengillik suv chiqqan. Nov degan buloq bor, bilasizlar, yangi yo'l tomonda. 1800 metr chuqurlikdan qazib olinayotgan haqiqiy mineral suv. Buni foydalari shu darajada ko'p. Nov degan bulog'i bilarmidingiz? Shunaqa sanatoriy bormi deb любой yosh katta odamdan so'rang, bilishadi. Aynan o'sha buloqdan olingan Nov suvi. Bitta ichib ko'ring, do'konlardan so'rab jigar. Shu darajada kattaligiga, motor объем ini ko'pligiga, narxi вообще palon pul deb o'ylayapsizmi? Yo'q, 100 mingdan balon emas lekin 99 900 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Yaqinda shunaqasini qo'ydik-ku, 115 mingga, esingizdami? Bu undan ancha arzon. Пробег i ham qarang, 10 ming ham bo'lmagan hali. Mana shu порог i tagida, imam orqa порог tagida karada ko'tarayotganda, bilmayman qirilgan, chizilganmi, past qismida краска tegan detali bor ekan faqat. Qolgan joyiga краска tegmagan deyaptilar. Yana o'zingiz uchun tekshirib olaverasizda. Manimcha шоколад narxda bor-ku. Ikrom boylarga targ'atib qo'ying-da. Rostdan pulingiz bo'lsa, Ikrom aka hali pullari yetmayotgan bo'lsa, o'zingiz bosib yuborib, Ikrom aka oldilariga bari aylanib boring.